Ismim Hasan. Familiyangiz? Familiyamni aytmay qo'yaveray. Ha, bo'pti. Yoshingiz? Yoshim 16da. Nima Yaqinda sababdan tug'ilgan kunim bo'ldi. videolaringiz uchib ketdi? Sababi ko'p mehnat, sifatga e'tibor berish kerak va taslim bo'lmaslik kerak. Eng muhimi shular. Kanal yangi ochganingizdayoq birinchi videongiz uchib ketdimi? Yo'q, Nechta o'ntayam videodan keyin menimcha uchib ketdi? Men birinchi videoyim chiqarganimda u 100 ta просмотр to'plamadi. Keyin men shu bilan tashlab qo'ydik biz. Yarim yildan keyin boshqatdan boshladim. Mana hammasi yaxshi bo'ldi. Ha. Oilada necha kishisiz? 6 kishi. Farzandlar nechta? Akangiz yoki opangiz bormi? Ha, bor. Husan bor, ukam, keyin 4 ta opcham bor. Oyiga YouTube'dan qancha topasiz? Tashqi reklama-yu, monetizatsiyadan. Agar hammasini hisoblab chiqsa, unchalik ham ko'p emas. Monetizatsiyani o'zi zo'rg'a yaqinda yoqdik, hali to'liq ham emas. Reklama bo'lsa uncha ko'p reklamachilar ham yo'q. Videoni ikkinchi qismi kanalda 6000 ta bo'lishimiz bilanoq chiqadi.